kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 60 test ekvimalyar nisbatda olingan sulfit angidrit sulfit angidrit bu s o va kisloroddan iborat aralashma va kisloroddan iborat aralashma reaksiyasida 3.2 butun modda ortib qoldi. Demak, bularni reaksiyasidan so 3 hosil bo'ladi va qaysidir bitta moddadan 3.2 butun ortib qolgan Reaksiyadan hosil bo'lgan sulfat angidrit massasini aniqlang mana bu oltingurdt olti oksidni massasini so'rayapti ikkalasini dastlab ekvi deb da aytgandi ekvi degani ekvi bir xil degani Demak, ekvi bir xil degani molyar bo'lsa bu mol degani demak ekvi teng mol nisbatda degani ikkalasini demak mollari teng bo'lishi kerak teng mol ho'p endi teng molda deb aytyapti lekin nechi molligini bizaga aytmayapti o'sha uchun noma'lum mol, mol, mol olamiz o'zimizdan x mol olingan so 2 ikkidan va ks mol olingan 4 to'rt A, a kisloroddan oltin gugurt 4 oksid va kislorod ikkalasida ham X dan moldan olingan bir xil mo'lda. va reaksiyani agar tenglashtiradigan bo'lsak mana shunaqa siximetrik nisbat kelib chiqadi ikki bir ikki ya'ni x mol kislorodni hammasi reaksiyaga kirisha olmaydi ikki moliga bir mol, mol reaksiyaga kirishadigan bo'lsa x mol oltin gugurtga nol besh iks kislorod reaksiyaga kirishishi kerak va qolgan nol besh ik kislorod bu ortib qoladi ortib qolgan modda demak kislorod ekan mana bu uch butun ikki gramm bu kislorod ekan demak 3.2 butun modda Xo'p, agar 3.2 butun kislorod ortib qolgan bo'lsa buni demak molini topamiz 32 ga bo'ladigan bo'lsam bu 0.1 chiqadi demak 0.1 mol 0.1 mol bu nol x mana bu ortib qolgan kislorod bu yerdan x ni topsak ham bo'ladi endi x 0.2 chiqadi demak dastlab 0.2 mol olingan so 2 dan nol ikki mol olingan kisloroddan kislorodni 0,1 bir moli reaksiyaga kirishgan va 0,1 bir ortib qolgan demak proporsiyani davom ettiradigan bo'lsak 2 mol so 2 ga 1 mol kislorod reaksiyaga kirishadi va 2 mol so 3 hosil bo'ladi bu yerdan demak 0,2 molidan 0,2 mol oltin gugurt olti oksidi hosil bo'lishi kerak proporsiya qiladigan bo'lsam, 0,2 ni 2 ga ko'paytirib 2 ga bo'ladigan bo'lsam baribir 0,2 chiqadi endi sulfat angidritni massasini so'rayapti bu sulfat angidrit degani mana shu oltingu olti oksidi buni massasi sakson nol ikkiga ko'paytirsam demak o'n olti gramm o'n olti gram sulfat angidrit chiqqan demak bu d de javob